Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugun sizlarning e'tiboringizga o'zbek shou biznesida o'z o'rniga ega bo'lgan iste'dodli san'atkor Dildora Niyozmetova haqida ma'lumot beramiz. Dildora Niyozmetova 1978-yil 14-sentyabrda Toshkent shahrida tavallud topdi. Maktabni bitirgandan so'ng san'atga qiziqqanidanmi yoki tasodifmi poytaxtdagi Estrada sirk kollejini bitirdi. Yulduz Usmonovaning ashaddiy muxlisi bo'lgan, bolaligidan uning qo'shiqlarini xirgoya qilib yuradigan Dildora hozirgi kungacha 4 ta albom yaratdi. Bular Ishonma, Yurtim deb kuylayman, Hayot seni sog'indim va Muborakdir. Hit qo'shiqlari esa Ishonaman va Olma qo'shig'idir. Xonanda 60dan ortiq qo'shiqlarni ijro etibgina qolmay, umumxalq Navro'z bayramlari, yollar Yoshlar festivalida va davlatimizning bayram dasturlarida ham ishtiroki cheksizdir. Do'stlar, videorolik shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing va har doimgidek kanalimizga obuna bo'lishni aslo unutmang.